Assalomu alaykum hammaga. Bugun men Payoneer'dan bugun emas, men hozir aytaman. Demak, bizda 9 kun oldin, ya'ni bir hafta o'tib bo'libdi. Demak, Payoneer'dan tasdiqlashni oldim va meni Payoneer kartam demak yo'lga tushibdi. To'g'risi ancha qiyin bo'ldi, to'g'ri tushunishim qiyin bo'ldi. Nimalar talab qilayotgani, nimalar so'rayotgani, lekin oxirida mana demak yo'lga chiqqanini ko'rishimiz mumkin. We happy to let you know what we have approved your request. Get payments from Upwork Escrow Inc. All payments received from Upwork Escrow Inc. will automatically be loaded onto your Payoneer card. Meanwhile, your card will ship to your registered mail. It should be arrived between June 2021 and 16/2021 to following address that. Demak, o'sha 7-iyunni 16-iyungacha bo'lgan muddat ichida yetib kelar ekan kartam va umuman u Upworkga ulangan bo'ladi holatda bo'lar ekan. Bu juda ham yaxshi. Undan tashqari menga mana 6 kun oldin yana bitta xat keldiki, uni demak bizni kartamizni kuzatish bo'yicha use this tracking ID to track your package deyapti. Ya'ni mana shu raqam orqali bizni kartamiz hozir qayerda kelayotganini ko'rishimiz mumkin. FR deyapti, demak Fransiyada. Uning buni tekshirish uchun bitta sayt bor, parcelup.com. Men mana o'shani kiritib ko'rdim и menda aytyapti votre courrier a été remis à la poste par l'expéditeur. Demak, yetkazuvchi tomonidan la postega jo'natilibdi, chiqarib yuborilibdi. Keyin votre courrier est en cours de cheminée vers sa destination. Demak, pochtamiz o'sha manzilga yo'naltirilgan ekan. Demak, hali ancha vaqt bor. Qidirda 20 kunlar vaqtda menimcha yetib keladi deb o'ylayman. Mana demak, ko'rishimiz mumkin. Buyoqda уже karting yetib keldi mana deyapti. Agar karting yetib kelgan bo'lsa, aktivatsiya qilishing mumkin deb mana bu yoqadi. 0139 ekan oxiri. Kartam raqami. Va endi sizlar bilan kelinglar, buni qanaqa qilib olish mumkinligi haqida gaplashamiz, chunki o'zim ham qiynalgandim. Buni protsessni tushuntirib beraman. Buning uchun Payoneer'dan get paid bo'limiga o'tdim, profilim orqali. Mana bu settingsda, keyin get paid'da. Demak, payment message'da add message qilib Payoneer'ni qo'shdim. Payoneer'ni uladim. Payoneer'ni ulaganda oddiy shu email, ism, familiya, shunga o'xshagan ma'lumotlar so'radi. U so'rab bo'lgandan keyin oxirida menga ba'zi bir hujjatlarni talab qildi. Bu qanaqa hujjatlar? Uni mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Settings'da verification center ekraniga musoray. Hozir menda hech qanaqa so'ramayapti. Unda history tarixdi. Pasportimni so'radi. Pasportimni jo'natdim, tasdiqlashdi. Keyin utility bill rentersini ham deyapti. Shu demak, ya'ni ijaraga oluvchi nomidagi kommunal to'lovlar, bank dokumenti, adresimni yangilash so'rashdi va ularda mana bu renterni ham qabul qilinmadi. Bank hujjati ham qabul qilinmadi. Keyin oxirida yo'lini topdim. Legal document with name and address deyapti. Demak, o'sha orqali qabul qildim. Aslida o'zimizga mana shu mana bu narsa bilan pasport kerak, ikkalasi kerak ekan. Pasportni mayli yuklashsiz, bu qiyin emas. Mana bu narsa qayerdan olsa bo'ladi? Buni MyGo'sdan olish mumkin. MyGo'sdan boyagi o'zingizni ID'ingiz orqali kirganingizdan keyin mana doimiy vaqtinchalik yashash joyi bo'yicha ma'lumot demak xizmati bor, o'sha xizmat orqali xizmatdan foydalanish qilib PDF qilib yuklab olsangiz bo'ladi. Bu tekin to'liq. O'shani demak o'sha Payoneer so'ragan joyiga biz upload qilsak bo'lgani, pasportni ikkalasini jo'natadigan bo'lsak, demak qabul qilishib ko'rib chiqadida qanchadir vaqt ichida. Hozir misol uchun orada shu bir kunlar atrofida ko'rib chiqib ana qiladi. Sizga javob qaytaradi. Emailingizga xabardor bo'lib turishingiz kerak, emailingizga demak mana shunaqa xabar keladi. Sizda hamma hujjatlaringiz qabul qilindi va jo'natilishga tayyor degan mazmunda xat olasiz. Keyin demak mana parcelup.com dan uni mana bu yerdagi demak bizga bergan track raqamini kuzatsak bo'ladi. Prinsipi mana shu ikkita hujjat sizga Payoneer kartasi olishga yetadi. Endi yana qanaqa savollar mavjud shu Payoneer kartasini olish bo'yicha yoki umuman shu registratsiyani o'tish bo'yicha qanaqa muammolar bo'lsa, nima qilinglar? Agar
Men ham o'sha muammoga uchragan bo'lsam, demak, birgalikda hal qilib, keyingi videoda unga javob olishingiz mumkin. Demak, ko'proq tiplar uchun podpisatsiya qo'yamiz. Hozircha esa xayr.